Mana shunday oshxona pichog'i bilan Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida 1972-yilda tug'ilgan deb aytilayotgan erkak 47 yoshli ayolini o'ldirib qo'ygan. 2022-yilning 18-dekabr kuni kechki soat 18:00larda oilaviy janjal kelib chiqib, erkak qo'lidagi oshxona pichog'i bilan ayolining o'ng yelka qismiga urib tan jarohati yetkazgan. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining Jizzax filialida ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan ayol vafot etgan. O'sha kuni maslahat bo'lish kerak bo'lgan, savzi to'g'rab o'tirgan bo'lgan, o'sha xo'jayini mast holatda spirtli ichimlik ichgan bo'lgan. Shu nimadan ichdingiz deganmi, ish qilib nimadan chiqsa chiqib, shunday hodisa ro'y berganda shu tan jarohati yetkazgan xo'jayin tomonidan. Keyin uni birinchi bo'lib o'sha qizi ko'rib qolgan yotgan holatda. Keyin uni olib shu nimaga olib borgan. Tez yordam balnisaga uchib borgancha bo'lmay qolganda. Ushbu oila nizoli oilalar ro'yxatida turmagan. Bu oila boshlig'i cho'ponlik qilib dalada qo'y boqardi. Maslahat qilib 28 kuni kelin tushirmoqchi bo'lib yuruvdi. Yaxshi, namunali, to'q o'ziga to'q oilalardan edi. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 104 moddasi 3 qismi D bandi, ya'ni qasddan badanga turli darajada shikast yetkazishi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qashqadaryo viloyati salomatlikni tiklash shifoxonasi ko'rib turganingizdek vayronaga aylandi. Ma'lum bo'lishicha 24-dekabr kuni tong sahar shifoxonada kuchli portlash sodir bo'lgan. Shifoxona portlashi ortidan bu yerda bir qator muammolar ham yuzaga keldi. Binoning 2-qavati tanib bo'lmas darajada vayronaga aylangan. Shifoxonada yuqori gaz bosimi sizib chiqqani tufayli binoni gaz hidi egallab olgani haqida gapirmoqda xodimlar. Viloyat salomatlik tiklash shifoxonasidan 5 kam 7 shu portlash hodisa ro'y bergan. Jabrlanuvchilardan faqat 2 kasalimiz 22-qavatda yotgan bemorlarimiz bo'lgan. Ushkela ertalab svetni yoqqani, lekin o'shangacha ertalabgacha gaz sizib yotgan bo'lgan. Mutaxassislar kelishdi, tekshirishdi. Voqeani o'rganish chog'ida shifoxona xodimlari bizga ish haqqi masalasida ham murojaat qilishdi. Ular uzoq vaqt davomida oyliksiz ishlab kelishayotganini aytishmoqda. Portlab ketgan soat 7 hech kimga murojaat qildirishni qo'ymadi. Telefonlarimizni olib qo'ydi qo'limizdan. Ko'rsatishga ruxsat bermadi, daje o'zimizni ham kirgizmadi. Lekin shuncha ishchi 64 ta ishchi ishsiz manaka kelyapmiz. Hech kim bizani ish bilan ta'minlayman degan yo'q. Boshlig'imiz o'zi bilan o'zi bo'layotibdi pastga. Kimga murojaat qilishni ham bilmaymiz. Biz o'zi aprel oyidan beri oyligimiz masalasida ko'p joyga murojaat qilganmiz, hal qilmagan edi. Kasal yo'qmas, kasal bor edi bizda. Lekin endi bizlarga kim yordam beradi? Manaka hammani krediti bor, kontrakti bor, na ish bor endi, na pul bor. Hozir buxgalteriyadan bizga oylik bermaysizlarmi desak, oylik yo'q, schotlaringda pul yo'q dedi. Portlash oqibatida shifoxonada davolanayotgan 2 bemor kuyish tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy amaliy markazi Qashqadaryo filialiga yotqizilgandi. Ulardan biri marhum atoqli shoir Abdulla Oripovning singlisi 74 yoshli Oysara Ubaydullayeva 30-dekabr kuni 80% kuyish bilan vafot etdi. Gaz hidi butun bino bo'ylab tarqagan. Uni o'zlari sezgan hammasi, lekin shuni bartaraf qilishmagan. Shunchalar insonlarning salomatligi uchun loqaydlik qilgan. Keyin ertalab turib bemor, endi bemor deyshadi. Turib otam turganlarda har doimgidek svetni yoqqanlar, lampochka uchib portlash sodir bo'lgan. Mana o'sha bolnitsani glavvrachi biron marta kelib so'raganlari yo'q. Insonni huquqi, salomatligi qayerga qoldi berga. Holat yuzasidan Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rasmiy ma'lumot berdi. Hozirda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 259 moddasi 1 qismi yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Dilshod Nabiyev Qashqadaryodan tayyorlandi.